Alloh Tengri taoloti bilan assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun shanba, 1398-yil, Jadda oyining 21-chisi. Bu soat xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razoqiyor, Big TV yoyillarida. Xo'st, Paktika, Maydonvardak va G'azni viloyatlarida Taliban guruhining 9 uzvi o'ldirilib va boshqa 30-tasi ham ushlangan. Tandar 203-chi qo'l ordusi tomonidan tarqalgan xabarnomada kelishicha, mazkur viloyatning turli mintaqalarida Taliban qarorgohlariga qarshi anjom topgan amaliyotda Taliban guruhiga tegishli bir qancha harbiy imkoniyatlar ham amaliyotlar qo'lda tushgan. Aytilishicha, bu amaliyotda afg'on harbiylari hech qanday zarar ko'rmagan. Toliblar bu xabar to'g'risida nazar bermagan. Samangon viloyatida afg'on amniyati kuchlari tomonidan Taliban qarorgohlariga qarshi anjom topgan amaliyotda 13 talib halok bo'lib va yaralangan. Milliy mudofaa vazirligi tarqatgan xabarnomada kelishicha, harbiylar havoyi kuchlar yordami bilan mazkur viloyatning turli mintaqalarida bir harbiy amaliyotni amalga oshirgan. Natijada 5 talib o'ldirilib va 8 talib ham yaralantirilgan. Taliblar bu haqda fikr bildirmagan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209-chi qo'l urdu maqomlarini aytishlaricha, o'tgan bir oy davomida 200dan ko'proq talib o'lka shimoliy viloyatlarida halok bo'lgan. Bu qo'l urdu so'zlovchisi Muhammad Hanif Rizoyiga ko'ra, bu muddatda 4 o'zboshimcha bo'lisvol, 23 harbiy qo'mondon va 233 talib jangarachisi halok bo'lib va 23 harbiy qo'mondon dohil 147 talib ham jarohatlangan. Yillik javuzjonlik qiz ayol o'zgarish uchun xalq amali muassasasi tomonidan yo'lga qo'yilgan TQ va marketing hirfalari kursini bitkazib va farog'at oldi. Mazkur muassasa mas'ullariga ko'ra, tashqi jamg'armalar yordam bilan 6 oy oldin yo'lga qo'yilgan bu davr kursga yillik bonu qatnashgan edi. Ayni holda bu davr kursga qatnashgan ayollar hirfa o'rganib daromad kasb qilish bilan oiladagi moliy qiyinchiliklarga yetishishlarini aytadi. Hozir esa tashqi xabarlar. Pokistonlik maqomlarga ko'ra, polis Arshad maqomlaridan biri Amonulloh va boshqa 14 nafar mazkur mamlakatning Quetta shahrining bir masjidda bomba portlashi oqibatida jon bergan. Balochiston eyolatining ichki ishlar vazirining aytishicha, boshqa 19 kishi ham jarohatlangan. U yara ko'targanlarning bir qatori yomon vaziyatda deydi. Bu maqom bayonoti yuzasidan eslangan shaharning satellite mintaqasida namoz o'qiyotgan chog'i bir masjidga portlov yuz bergan. Amerika moliya vaziri Steven Mnuchin Eronga qarshi olingan yangi jazo choralarini e'lon qildi. Mnuchinga ko'ra, Eronlik qator maqomlar seshanba kuni anjom topgan raket hujumlari jarayonida qatnashishi uchun ta'rim ostiga olingan. Hamda temir tavlichilari, soxta soz, san'at va madan bo'limlari ham bosim ostida qaror berilishi rejalangan. Bu odam Eron atomiy qurol qo'llamayman deguncha qadar davom topadi, deydi Mnuchin. Va Sultan Qobus necha marta sog'lom vaziyatini tekshirish uchun Olmon borgan edi. Umon davlati medialariga ko'ra, Umon hokimi Sultan Qobus olamdan o'tgan. Bu xabar mazkur mamlakatning davlati telekanali tomonidan tarqatilgan. U yillari bo'yicha katta tomir saratonidan ranj eltardi. Qobus 50 yilga yaqin ota taxtini davom berib va 79 yoshda hayotdan ko'z yumdi. Aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, bizning xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr. Omon qoling.